Hurmatli tinglovchilar, bugungi ma'ruzamizning mavzui O'zbekistonda koronavirus COVID-19 kasalligi pandemiyasi oldini olishning huquqiy asoslariga bag'ishlangan. Bunda koronavirus infeksiyasi haqida ma'lumot beramiz hamda koronavirus bo'yicha global, ya'ni dunyodagi va regional, ya'ni o'zimizning mintaqamizdagi vaziyat to'g'risida ma'lumot beramiz. Hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoyishi va farmoni, ya'ni koronavirus pandemiyasini oldini olish qaratilgan huquqiy asoslariga biroz to'xtalib o'tamiz. Koronavirus infeksiyasi haqida gapiradigan bo'lsak, virusli yuqumliklar to'g'risida birinchi navbatda so'z yuritimiz lozim. Virusli yuqumli kasalliklar hozirda ham tibbiyotning dolzarb muammolaridan biridir. Yer yuzida hozirgi vaqtda milliardlab odamlar u yoki bu turdagi virusli yuqumli kasalliklar bilan kasallanadilar. Tibbiyot xodimlarining samarali harakatlari natijasida ba'zi kasalliklar, ya'ni poliomiyelit butunlay bartaraf qilingan bo'lsa-da, ayrim kasalliklar bilan kasallanish darajasi haligacha yuqoriligicha qolmoqda. 21. asr boshidan parranda grippi epidemiyasi Sharqiy Osiyo mamlakatlari, ya'ni Xitoy, Laos kabi davlatlar hududida qayd qilingan bo'lsa, 2005 yilga kelib Rossiya va Yevropa mamlakatlarida tarqaldi. Ularga Ruminiya, Italiya davlatlarini misol keltirish mumkin. 2006 yilda esa kasallik Turkiya va Ozarbayjonda ro'yxatga olinib, Turkiyada odamlar orasida kasallanish natijasida o'lim holatlari ham kuzatildi. 2010 yil yangi gripp, ya'ni cho'chqa grippi virusi yer yuzining qator mamlakatlarida kuzatilib, pandemik ravishda tarqaldi. Bizning respublikamiz hududiga esa kasallik yetib kelgani yo'q. Ebola isitmasining katta epidemiyasi Sharqiy Afrika mamlakatlari, ya'ni Gvineya, Serra Leone va Liberiya kabi davlatlarda 2014 yil fevral oyidan 2015 yil fevral oyi oxirigacha davom etib, 23.5 mingdan ko'p odam zararlandi va 9.5 ming nafardan ortiq o'lim holatlari kuzatildi. 2014 yil 8 avgustdan butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan Ebola isitmasini dunyo miqyosidagi xavf sifatida e'tirof etildi. 2014 yilda Dengue isitmasi bilan Xitoyning janubiy hududida 30 mingdan ortiq odam kasallangan. Hozirgi vaqtga virusli gepatit C va HIV infeksiyasining kasallanish darajasi yuqoriligicha qolmoqda. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ekspertlari ma'lumotlariga ko'ra, yuqumli kasalliklarning 80%ini virusli kasalliklar tashkil etmoqda. Viruslar, ya'ni latincha virus so'zidan olingan bo'lib, zahar degan ma'noni anglatadi. Hayotning hujayrasi shakllari bo'lib, faqatgina hujayra ichida ko'paya olish xususiyatiga ega. Viruslar nukleik kislota molekulali oqsildan tashkil topgan, himoya qobig'i bilan o'ralgan genetik informatsiya tashuvchilaridan iborat bo'lgan juda mayda tirik mavjudot hisoblanadi. Ularning asosiy xususiyati zararlangan a'zolar hujayralarida
parazitlik qilib ko'payishdir. Bu viruslar a'zo molekulalarini sintez qilish uchun o'zining apparatiga ega emas. Shuning uchun ham ular o'z-o'zidan ko'payish maqsadida manba sifatida inson va hayvonlar hujayralaridan foydalanadilar. Tabiatda bakteriyalar, o'simliklar, hayvonlar va insonlar hujayralarida parazitlik qilib kelayotgan juda ko'p xilma-xil viruslar ma'lum. Hujayralardagi viruslarning ko'payishi tobora chuqurlashib, a'zolarning zararlanishiga va hattoki o'limga sabab bo'lishi mumkin. Xitoy Xalq Respublikasining Wuhan shahrida birinchilar qatorida 2019-yil dekabr oyida ilk bemorlar qayd etildi. Shundan so'ng ushbu virus Yaponiyaning Kanagawa prefekturasida istiqomat qiluvchi 30 yoshli Xitoy millatiga mansub kishida uchragan. Bu Yaponiyaga Xitoyning Wuhan shahridan kelgan kasallik asta-sekin Tailand, Yaponiya, Janubiy Koreya kabi davlatlarda aniqlangan. Hozirgi kunda ushbu virus deyarli dunyoning barcha davlatlarida tarqalib pandemiyaga aylandi. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha global epidemiologik vaziyat haqida gapiradigan bo'lsak, shuni ta'kidlash lozimki, bugungi kunda dunyoda koronavirus qayd qilinmagan deyarli davlat qolmadi. 2021-yil 23-avgustdagi ma'lumotlarga ko'ra, butun dunyoda aniqlangan holatlar soni 212 milliondan oshdi. Tuzalib chiqqanlar 190 million kishini, vafot etganlar esa 4,5 million kishini tashkil etmoqda. Mana quyidagi jadvalga 10 yetakchilik qilayotgan davlatlarning koronavirus bo'yicha vaziyatlari to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan. Bunda birinchi o'rinda mana AQSh, keyin Hindiston, Braziliya, Rossiya, Fransiya, Buyuk Britaniya, Turkiya, Argentina, Kolumbiya, Ispaniya kabi davlatlar kiradi. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha regional epidemiologik vaziyat to'g'risida gapiradigan bo'lsak, shuni ta'kidlash lozimki, bugungi kunda O'zbekistonda 23 avgust 2021-yil ma'lumotlariga ko'ra aniqlangan holatlarning soni 149876 kishini, tuzalib chiqqanlar soni 142632 kishini, vafot etganlar esa 1028 kishini tashkil etmoqda. Shuni ham ta'kidlash lozimki, yurtimizda koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlar davolanayotgan shifoxonalarda tibbiyot xodimlari tomonidan xalqaro standartlar asosida muolajalar olib borilmoqda. Bunda malakali shifokorlar, shuningdek pulmonolog, kardiolog, terapevt, endokrinolog kabi yetuk mutaxassislar bilan telemuloqot o'rnatilgani ham davolash jarayonida o'z samarasini beryapti. Ayni paytda dunyoda hamon koronavirus pandemiyasi avj nuqtasida turgan bo'lsa-da, shifo topayotgan bemorlar safini kengayib borayotgani odamlarda ushbu infeksiyani yengishga bo'lgan ishonchni bermoqda. Yurtimizdan so'nggi kunlarda sog'ayganlar ko'payib boryapti. Koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelgan xavotirli vaziyatda odamlarni quvontiradigan, bemorlarga ishonch baxsh etadigan xayrli xabarlar kundan kunga ko'payib bormoqda. Bunda fidoyi tibbiyot xodimlarining mardonavoy sa'y-harakatlari muhim o'rin tutmoqda albatta. Respublika hududida koronavirusga qarshi kompleks chora-tadbirlar va eng asosiysi mas'uliyatni chuqur his qilgan aholi tomonidan o'zini yakkalash hayot tarziga o'tganligi va ijtimoiy masofani saqlanishi tamoyiliga amal qilishi aniq samara bermoqda. Endi
2 Ağustos kasallıklarının yokuş yolları doğrusu gibi olsamız. Malum ki koronavirüs infeksiyası hava tomçu ve mülakat yolları orkalı yukadı. Virüs havada eğlenip yürmeydi. Belki adamdan adamge yukadı. Virüsün uzak masafadan yokuş ihtimali cüda pat. Virüs otam yüzülgende, yoksa aksırgende yüzüge kiredigen tomçularda buladı. Masafa, hafsızlık garavi bulup, epidemik zancirini uzuş olmalıdır. Şunun için, eğer siz yötelgen ya da aksırgen bemordan 2 metreden açık masafada bulsanız, infeksiya sizge yokmaydı. Kontakt, koronavirüsünü yuxturuşunun asosiy yolu hisoblanadı. Aksariyat hollarda virüs kasallangan adamın nafas yollardan çıkan ajratmalar, tekkan predmetler, yani römoça, kol, kop, telefon, eşek ve zinapoyet tutuşları, hayvanlar, kuş, balık, onu uçlaştan sun, köz, burun, çilek pardaları ve kollarına yokuşu mümkün. Uyu hayvanları, mesela et yok ki muşuk, koronavirüs infeksiyonun taşıyıcısı buluşu mümkünlüğü hakkındaki hali daliller yok bugün kunda. Bırak uyu hayvanları bulan, mülakatta bulgan, yani kontakta, kim kolunu eğer savun bulan, yakışla yusa, bu yokuş numarası bulmaydı. Bu sizin uyu hayvanlardan, yani yokuşu bulgan, başka hil kasarlıklardan ham himoya kıladı. Meyvelerde virüs uzak vakt saklanıp durulmaydı. Meyveler orkali kasarlıkın yokuşu hakkında daliller yok. Sizge eslatıp otamız ki meyvelerini yakışılıp yoyup istemo kılıç her doğumge odak buluş gerek. Virüs açık muhitte 3 saatten bir neçe gün geçe Ali muayyen müddetler ve bir katol şaraitlerine boğuluk oldu türek turuşu mümkün. Mesela taşkı muhitinin türü, harorati ve namlığı bunda rol oynadı. Şunun için buyumlar sırtlarını, eşek tutuşlarını, teknik asboblarını, yüz sahası ile kontaktı bulganlığı için mobil telefonlarını ve şunlu okşaş narslarını dezinfekse kılıç mühim rol oynadı. Koronavirüs infeksiyası tıfaylı gelip çıkan kasarlıklar kayıt edilgen mamlakatlardan eğer cünatmalar kabul kılıç doğrusu yapıradigen bulsak, bunlar orkali yokuş ihtimali cüda pas. Cünatma orkali koronavirüs infeksiyası yokmaydı. Cahun sağlığı saklaş taşkılatı tamamen boşa davlatlardan tavarlarını olup ötüş ve taşıda hiç kendi çiçekli olarak tavsiye edilmegen. Xitoy Xalq Respublikasiga ve Xitoy Xalq Respublikasidan poşta jo'natmalar odatdagidek amalga oshirilib kelinmoqda. Endi kasallikning ayrim alomatlari to'g'risida gapiramiz. Bunda tana haroratining ko'tarilishi kuzatiladi. Quruq yo'tal, nafas siqilishi, hansirash, kasallik qayd etilgan davlatdan kelganligi yoki o'sha davlatdan kelgan odam bilan hali muloqotda bo'lganligi ham rol o'ynaydi. Kasallikning asoratlari odamlarning 80%da kasallik yengil kechadi. Koronavirusning yangi shtammlari og'ir shakldagi pnevmoniyaga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham xavflilik darajasi yuqori bo'ladi. Endi koronavirus infeksiyasini aniqlash test tizimi haqida gapiradigan bo'lsak, koronavirus borligini qanday qilib aniqlash mumkin degan savol tug'iladi. Bunda tashxis faqat jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga qayd etilgan kasalliklarning epidemiologik va klinik ta'rifiga javob beradigan holatlargagina amalga oshiriladi. Ya'ni test O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi virusologiya laboratoriyalarida o'tkaziladi. Mustaqil foydalanish uchun test tizimini sotib olish mumkin emas. O'zbekiston Respublikasida test tizimi
Qanday amalga oshiriladi? O'zbekiston koronavirus infeksiyasini aniqlash test tizimini jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Rossiya Federatsiyasi va Germaniyadan olyapti. Test tizimidagi reagentlar to'plami koronavirus infeksiyasini zamonaviy laboratoriya usulida tashxislash imkonini beradi. To'plamlar koronavirusni aniqlash uchun ishlab chiqarilgan. Kelgusida jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan qo'shimcha reaktivlar olish rejalashtirilmoqda. Shuning uchun mana bu koronavirusdan saqlanishni to'g'risida qisqa ma'lumot berib, sizlarga shuni bilan yana ogohlantirmoqchimiz, taklif qilmoqchimiz, sizlarga o'zingizni ehtiyot qiling, oila a'zolaringizni ehtiyot qiling. Buni ehtiyotlash o'z qo'llaringizga. Ya'ni o'sha niqoblarni taqib yurish hali ijtimoiy himoya va vaksinatsiya. Hozirgi vaqtda respublikamizda emlash ishlari koronavirusga qarshi juda shiddatli ravishda olib borilyapti. Juda katta hali zaxiralar yaratilgan. Hozirgi kunda 10 milliondan ziyod aholimiz hali vaksinalar bilan emlandi va har kun bu ishlar yana juda jadal sur'atlar bilan olib boryapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat.